Balandparvoz bo'lar bu shoir xalqim. Biri uni quyosh der, biri yulduz der. Meningcha bu hammas bu hammas balki endi o'tdan chiqqan o'zimizning yer. To'g'ri. Yulduz yaxshi hasham dong uchun. Lekin bir chiroqlab uchib ketadi. Yer esa tirishib bo'lajak don uchun oqsil moddasini tarkib etadi. Zamonlardan o'tadi bo'ron shamolday. Bosilada quyun, bosilada kul, vulqonlardan ungan yashil niholda bir kuni barq urib ochiladi gul. Uchada qutulib o'tdi libosdan, zangori ro'molda yer misli ona. Mehru ezgulikni bag'riga bosgan. Samo zulmatida tirik yagona.